Assalomu alaykum, hurmatli akalar va ukalar, hurmatli kuzatuvchilar. Yakkabog' avtotuninga, xudo xohlasa, yangi salon JAC mashinamiz. Bunga круговой тонировка lari, солнцезащита lari va salon laminatlarini tortib beramiz. Yangi ekan, hali salondan ishlarimizni qilib beramiz, hamma yoqlarini, xudo xohlasa. Kimga qanday xizmatlar kerak bo'lsa, aka, Yakkabog' avtotuninga kelaverasizlar, hamma ishlarimiz bor. Bron, hamma yoqlari, xudo xohlasa, olib kelib qo'yganmiz hammasini. Akalar, mana tayyor bo'lgan JAKimiz, xudo xohlasa, mana chiroyli тонировка larni tortib berdik, mana. Hamma yoqlari, ko'rinishlari чёткий, ideal holatda, bu yoqlari. Salon laminatlari, даже yani eshiklarga chiroyli qilib глянцевый, bu yoqlariga ham tortib berdik. Mana oldiga shu har doimgidek lumbar солнцезащита sidan tortib berdik. Даже eshiklarga парола tortib berdik. Kimga qanaqa xizmatlar kerak bo'lsa, akalar, bizga murojaat qilaverasizlar. Hammaga rahmat.